Joriy yilning sentyabr oyida mamlakatimiz tarixda ilk bor Butunjahon shaxmat olimpiadasiga mezbonlik qiladi. Ushbu nufuzli musobaqa qadimiy va hamisha navqiron Samarqand shahrida bo'lib o'tadi. 46-Butunjahon shaxmat olimpiadasida sayyoramizning eng kuchli intellektual salohiyat egalari jam bo'ladi. Aql, iroda va strategiya sinovdan o'tadigan ushbu nufuzli musobaqada O'zbekiston terma jamoasi ham g'alaba sari intiladi. Bu shunchaki musobaqa emas, bu tafakkur bayrami. Bu yerda har bir qaror jasorat, har bir yurish esa san'atdir. Barcha shaxmat ixlosmandlarini Samarqandga chorlaymiz. Har bir yaxshi kun Jacobs qahvasi bilan boshlanadi. Hayotning betakror ta'midan bahramand bo'l. Ha, uyni ta'miriga ham pul kerak. Mebelni ham yangilash kerak. Hechqisi yo'q, pul biror kun topiladi. Topildi. Boshlayveramiz. Onlayn kreditlar 100 million so'mgacha garov va kafillarsiz bir daqiqada. Avo Bank, imkoniyatlar hozir va shu yerda. Maktabga Wildberries bilan tayyorlaning. Barchasi dars va tanaffuslar uchun yetkazish muddati bir kundan boshlab. Har bir yaxshi kun Jacobs qahvasi bilan boshlanadi. Hayotning betakror ta'midan bahramand bo'l. Baby. Ibuklin Baby har doim yonimizda bo'lgan bir martalik stik shaklidagi bolalarda isitma tushiruvchi dori vositasi. Ispaniyada ishlab chiqarilgan. Honor'dan foydali xaridlar mavsumi, qaynoq chegirmalar, ajoyib sovg'alar, qulay muddatli to'lov va boshqa ko'plab foydali aksiyalar. Aksiya 1-avgustdan 15-sentyabrgacha texnika bozorlari va hamkor do'konlarida bo'lib o'tadi. Shoshiling, sovg'alar soni cheklangan. Stanok olish kerak. Yangi pechka kerak. O'g'il uylantirish kerak. Hamma narsa o'z vaqtida bo'ladi. Ana, vaqt ham keldi. Onlayn kreditlar 100 million so'mgacha garov va kafillarsiz bir daqiqada. Avo Bank, imkoniyatlar hozir va shu yerda.